Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Toshkentda Ummon guruhi sobiq xonandasi Zohid Rizqiyev do'stlari bilan o'z mashinasida avtohalokatga uchragandi. Sog'liqni saqlash vazirligi ularning ahvoli haqida ma'lumot berdi. Sog'liqni saqlash vazirining ma'lum qilishicha, Zohid Rizqiyev bosh miya ochiq jarohati, bosh miya lat yeyishi, bosh tepa sohasining ezilib yirtilgan jarohati, chap yelka sohasi yumshoq to'qimalari lat yeyishi, koma 1-2 daraja tashxis qo'yilgan. Tibbiyot xodimlari tomonidan bemor boshidagi jarohatga birlamchi jarrohlik ishlovi berilgan. Og'riqsizlantirish IVL apparatiga ulangan. Bosh qismi MSKT, ichki a'zolari esa UTT kabi barcha zaruriy tekshiruvlardan o'tkazilgan. Ayni paytda u jonlantirish bo'limida. Sun'iy nafas olish apparatiga ulangan. Unga barcha tegishli tibbiy muolajalar ko'rsatilmoqda. Shuningdek, bosh miya ochiq jarohati, bosh miya lat yeyishi, bosh tepa sohasining ezilib yirtilgan jarohati, ko'krak qafasi lat yeyishi diagnozi qo'yilgan yo'lovchi JY ham jonlantirish bo'limida zarur davo muolajalarini olmoqda. Uning ahvoli o'rta og'ir, hushida. Bemor JY da esa bosh miya yopiq jarohati, bosh miya chayqalishi, chap tomon yuqori qovoq, o'ng tomon jag'osti va bo'yin sohalari ezilib yirtilgan jarohatlari aniqlangan. Unga tegishli tibbiy yordam ko'rsatilib, zarur muolajalar o'tkazilgach, ahvoli qoniqarli bo'lgani uchun ambulator sharoitida davolanish uchun uyiga javob berildi. Sog'liqni saqlash vaziri ayni paytda bemorlar salomatligini o'zi nazoratiga olgan. Muolaja jarayonlari uchun yetakchi tibbiyot mutaxassislari jalb qilingan, deyiladi xabarda. Biz ham kanalimiz nomidan bemorlarga shifo tilab qolamiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.